Bugun mamlakatimizda ertamiz egalarining ilm olishi, kasb-hunar egallashiga jiddiy e'tibor qaratilmoqda. Hech bir yosh avlod vakili e'tibordan chetda qolmasligi asosiy maqsad qilingan. Bu borada uyushmagan yoshlar bilan ishlash kun tartibidagi asosiy masalalardan biri hisoblanadi. Kuni kecha Chinoz tumanidagi bir guruh yoshlar O'zbekiston Respublikasi Milliy Gvardiyasi Toshkent shahri bo'yicha boshqarmasi tasarrufidagi harbiy qismga sayohat uyushtirdi. Hozir shu haqda Mudofaa vazirligi harbiy qism va muassasalari tomonidan yoshlarni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, jismoniy tarbiya va sport bilan faol shug'ullanishini shakllantirish, o'quvchilarni chaqiruvga qadar boshlang'ich tayyorgarlikdan nazariy bilim va amaliy ko'nikmalarni yanada mustahkamlash maqsadida turli ma'naviy ma'rifiy tadbirlar o'tkazilib kelinmoqda. Xususan Chinoz tumani yoshlari O'zbekiston Respublikasi Milliy Gvardiyasi Toshkent shahri bo'yicha boshqarmasi tasarrufidagi harbiy qismga sayohat uyushtirdi. Harbiy qismda o'tkazilgan ochiq eshiklar kunida yoshlar uchun qo'l jangi chiqishlari, kinologiya chiqishlari, harbiy texnikalar va qurol aslahalar ko'rgazmasi, kamondan otish va badiy havaskorlik to'garaklaridan ko'rgazmalar namoyish etildi. Mashg'ulot rahbarlari yoshlarni harbiycha hayotga o'rgatib, xavfsizlik qoidalariga rioya qilishlari yuzasidan tushuntirishlar berishdi. So'ngra ularga muhandislik tayyorgarligi va ommaviy qirg'in qurollardan himoyalanish fanlari bo'yicha harbiy xizmatchilar tomonidan amaliy mashg'ulotlar o'tkazildi. Mashg'ulotlar jarayonida o'quvchilar muhandislik tayyorgarligi va ommaviy qirg'in qurollardan himoyalanish vositalaridan to'g'ri foydalanish bo'yicha harbiy xizmatchilar yordamida amaliy me'yorlarni bajarishdi. Tadbirda o'quvchi yoshlarga hozirgi kunda qurolli kuchlarda mavjud bo'lgan qurol aslahalar namoyish etilib, harbiy xizmatchilar tomonidan milliy armiyamizning jangovar salohiyati va imkoniyatlari haqida tushuntirishlar berilib, yakunda esa ularni qiziqtirgan barcha savollarga javoblar berildi.